Prezidentimizning farmonlariga muvofiq Haj va Umra yagona portali ishlab chiqilib, ishga tushirildi. Portal hajga boruvchi fuqarolarning yagona elektron navbati shakllantiriladigan tizim hisoblanadi. Talabgor fuqaro ikki xil usulda, ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov.uz va hajumra.gov.uz sayti orqali elektron navbatga yozilishi mumkin. Dastavval siz internetda o'zingizga qulay brauzerda hajumra.gov.uz manzilini terib, login parol orqali kirishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun siz yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz lozim. Shuningdek, siz mobil ID tizimida telefon raqamingizni kiritgan holda yoki elektron raqamli imzodan foydalangan holda kirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan keyin ekranda o'zimizga tegishli asosiy ma'lumotlarimiz chiqib keladi. Shundan so'ng haj arizasini yaratish havolasini bosamiz va u yerda ham ma'lumotlarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Pastki qismda telefon raqam kiritiladigan maydonchaga raqamimizni kiritamiz. Davom etish tugmasini bosganimizdan keyin mahram yoki hamroh bilan borishni istaysizmi degan so'rov chiqadi. Agar yo'q desangiz, ariza to'ldirib qoldirish davom etadi. Telefon raqamni kiritgan holda davom etib, ha javobini tanlasangiz, sizga tegishli mahramlar chiqarib beriladi. Agar ro'yxatda chiqmasa, mahram qidirish oynasiga o'tib, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami va pasport, ya'ni ID karta seriya raqamini kiritib, ularni topib qo'shish imkoniyati paydo bo'ladi. Ma'lumotlar to'g'riligini tekshirganimizdan keyin davom etish tugmasini bosamiz. Shundan keyin telefon raqamiga kelgan SMS-ni kiritamiz va tasdiqlash tugmasini bosamiz. Shundan so'ng invoice va o'ng tarafda QR kod chiqadi. SMS-dan kelgan tasdiqlash kodini kiritgandan keyin to'lov shakllanadi, invoice raqamlari chiqadi. Mana bu yerda invoice yuklab olish mumkin. Har bitta arizachiga, ya'ni ariza uchun 103 ming so'm, agar mahram qo'shilgan bo'lsa, u uchun ham alohida 103 ming so'm to'lov shakllanadi. Invoice raqami bilan to'lasa bo'ladi. Endi skaner qilganda ko'p ilovalarda hali bu ishga tushmagan ekan. Shuning uchun sinalgan usulini ko'rsataman. Mana bu yerda xazina ilovasini kirib, bu yerdan budjet to'lovlari qismiga o'tiladi. Bu yerda O'zbekiston musulmonlar idorasi degan alohida oyna bor. O'sha oynaga kirganda mana bunaqa oyna chiqadi. Haj va umra ziyorati uchun to'lov degan. O'sha joyga invoice raqamini kiritsa, to'lov chiqadi. O'sha to'lov amalga oshirilgandan keyin ariza qabul qilinadi va navbatga qo'yiladi. Shundan keyin arizangiz qabul qilinganini bilishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan doimiy yashash manzilingiz, ro'yxatdan o'tgan manzilingiz va boshqa ma'lumotlar bo'ladi. Bosh sahifada navbatga qo'yilgan sana, invoice raqami va to'lab borish uchun to'lov summalari ko'rsatiladi. Shuningdek, ro'yxatga olingan mahalla nomi ham ko'rsatiladi. Sizning ID raqamingiz, sizdan avvalgi navbat egasi va sizdan keyingi navbatda turgan shaxsning ismi sharifi bilan tanishishingiz mumkin. Bosh sahifadagi talabgorning shaxsiy ma'lumotlari sahifasi orqali telefon raqamingizni o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Fuqarolar bosh sahifada o'zlariga nisbatan chetga chiqishga taqiq mavjud yoki mavjud emasligini tekshirib olishlari mumkin. Talabgorlarga qulaylik yaratish maqsadida portalda quyidagi bo'limlar ham tashkil etilgan. Arizalarim bo'limida yuqorida aytganimizdek, fuqarolar o'zlariga tegishli ma'lumotlarni olishlari mumkin. Shuningdek, portaldagi arizalarim bo'limidagi barcha arizalar qismida mahramni o'zgartirish, navbatni kelasi yilga qoldirish, mahallani o'zgartirish, navbatni bekor qilish kabi xizmatlar ham mavjud. Shuningdek, qonunchilik hujjatlari, fuqarolarga tavsiyalar, video qo'llanma, savollar hamda fikr-mulohazalar bo'limlari ham mavjud.